Mana bu bizda рабочий сторонamiz hisoblanadi. Mana shu ugl, mana shu burchak meni boshqacha привлекательный привлекательный мальчик qilib ko'rsatadi. Привлекательный мальчик qilib ko'rsatadi. O'zi kundaligimda o'qib bermoqchi edim. Boya mushu cho'miltirishga o'tib ketib qoldim. O'zi ko'rinyapmanmi? O'zi ko'rinyapmanmi? Kameraga sig'yapmanmi? Faqat mana bu joyim kesilib yoki mana bu joyim kesilib yoki mana bu joyim kesilib ko'rinyaptimi kadrda? Kim biladi? Tavakkali. Xullas, mijoz bilan muolaja. Mijozdan oldin hamma qo'rquv va yoqimli hodisa ishlarini, masalan, nimani u yoqimli xotiralari, yoqimli odatlari, yoqimli o'ziga yoqadigan ishlari qilsa, rohatlanadigan ishlari, hobbilari, qiziqishlarini nimadir inson qilsa ichidan xursand bo'lib ketadigan. Endi odam masalan bog'bonlikda hobbisi bog'bon odam o'sha gullarni ekib o'sganidan ko'rib, tomosha qilib rohatlanadi. Chorvador haqiqiy chorvani hobbi sifatida shug'ullanadigan inson hayvonlarini semirayotganidan uni kuzatib yoki hayvonlaridan munosabat qilib mehr berib zavqlanadi. Hamma kasbda, hamma yo'nalishda, hammani hobbi ishi jarayoni, mashina haydash, hamma narsada insonlar turli har xil turdagi mehnat faoliyat, mehnat harakat bilan zavqlanadi. O'sha aynan mana shu yerda men nima demoqchiman? Mijoz bilan gaplashayotganda o'sha nimani ko'rsam haqiqatan ko'ngli bilan mazza qilib rohatlanadi. O'shani men daftarimga yozib qo'yishim kerak va qo'rquvlarini, qo'rqadi va shu trevoga uning uchun nima? Ularni yozib qo'yaman. Keyin yaxshi damlarini, yaxshi voqealarni aytib, sun'iy motiv beraman. Motivatsiya insonga tabiiy va nimadir o'zidan ichki xohishlarini o'ylab o'zini chuqur tahlil qilgandan keyin yo'llarini ko'rib ruhlanadi. Odatda odamlar yoki tahlil oqibatida boshqa odamlar eshitib o'zi chuqur tahlil qilgandan keyin baribir uni o'zi amalga oshiradi. Motivatsiya degan, ruhlanish degan jarayon baribir insonni o'zini tomonidan qalbida o'zini harakati tufayli boshqa odam ta'sir qilishi mumkin. U jarayon ta'sir qilishi mumkin, xotiralar ta'sir qilishi, hamma nima farqi bor? Umuman farqi yo'q. Muhimi uni asosiy harakatni o'zi amalga oshiradi. Ya'ni qalbida, ichki dunyosida u inson motivatsiyani o'zi xullas o'sha ruhlantirish, sun'iy motivatsiya, masalan, mijoz men kinolarda ko'rganman, shuni tahlil qilib nega chuqur bo'shash, ko'zini yumib yotish kerak, bo'shashish kerak. Hamma joyini bo'sh qo'yish. Chunki inson mana bu ko'p stressli kun davomida boshini qattiq ushlab og'rigani uchun yoki ko'p ish bo'lgani uchun boshini o'zi ichidan qisadi, nervlarida qisadi, ko'zlarini o'ynatadi, ko'z soqqasini, ko'z kosachasidagi naqasini doimiy tebranib, o'zi asabiylashgani uchun bu ham naqa mushaklarda qisish natijasida o'shani hamma, masalan, o'pka bo'lishi mumkin, oshqoq qorin bo'shlig'ini tortib turgani, qo'rquv bo'lganda yoki hayajon bo'lganda qorin og'riydi. Qorin bo'shlig'ini tortib turish, qorinni bo'shatish kerak. Tomoqlarni bo'shatish kerak. Mana masalan, men o'zimdan katta yoki omon oldi ovozli mushaklarim qisilib qoladi. O'shaning uchun ingichka ovozda gapiraman. Hozir mana sal bo'shatdim ovozimni. Sal bo'shatganimdan keyin ovoz tonim
yiriklashadi. Ovoz tonim yiriklashadi. Xuddi shunday mana yelkalar, miya, ensa hamma joyda bo'sh qo'yish kerak o'sha mijoz bilan muolaja paytida. Chunki inson shunaqa paytda o'zini xotirjamroq his qiladi. O'sha holatda ko'zini yumib u fantaziya qilish kerak, u tafakkur qilish kerak, ko'z oldiga keltirish kerak, kadrlarda ko'z oldiga keltirish kerak. Sun'iy motivatsiya haqida gap ketyapti. Psixologlar yoniga yotqizib qog'oz qalam bilan yonida yotib savollar beradi. Aynan o'sha jarayon haqida gap ketyapti. O'sha qo'rquvlarini va unga yoqadigan narsalarni qoralab qo'yaman-da, men unga gap beraman. Ertalab turyapsan, tasavvur qil, shunaqa o'zingga yoqtirgan ish qilyapsan. Ko'chada juda tasavvur qil. Ko'chada quyosh charaqlab turibdi, bahordagi hislar, qushlar shunaqa atmosferaga tushirib qo'yib, xullas bu bir soatlab uni bir dunyoda sayr qildiriladi. Xullas xuddi mana shu fantaziya tasavvuri bilan uni mijozni, insonni yotgani bemorni o'zi bir dunyoda yashaydi va o'zi xulosa qilib, o'zi his qilib qo'rquvlari va dan qochgan holda o'sha xohishlari yordamida qo'rquvni hatto foydalansa bo'ladi bu jarayonda. Shunday qilib insonni ruhiyati bilan boshqarish mumkin deb o'ylab qoldim, qoralab qo'ydim, kechqurun hayolimga kelib qolgan edi. Chunki o'zimni o'zim shunaqa muolaja qilmoqchi bo'ldim. Kechqurun soat 12-1larda shunaqa g'oya kelib qoldi. O'zimni o'zim uxlashim uchun yoki ertangi bugungi kun tartibi kecha qilgan bo'lsam, bugungi kun uchun reja tuzish uchun nima qilishimni motiv ruhlanish uchun shunaqa qilib hayolim kelib qoldi. Balki psixologlar o'shanda shunaqa ishlar deb o'ylab yozib qo'ydim kundaligimga. Kundalik tutyapman. Nechinchi kundan boshlaganman? Hozir aytaman. 5-fevraldan boshlangan. Bugun 10 dushmanni birinchi yozgan gapim. Dushmanni o'rganishim kerak. Dushmanim bu biror aqliy fikr yo'q, har qanaqa g'oya, har qanaqa o'zimcha fantaziyalar, fikrlar, maqtanishga nimadir kelib qolsa ichimdan birovga aytish, Instagramga bo'lsa Instagram post qo'yish, srazi kimgadir jo'natish, tanishlarga. U dushman menga, chunki meni asosiy maqsaddan chalg'itadi, riyoga undaydi. Dushman diqqatni yomonligi, diqqat tez chalg'ishi, maqsad qo'ygandan keyin xohish yo'qolishi. Dushmanni yaxshilab o'rgan, sababini, asosini, tarixini va nozik joyini o'rgan. Dushmanni o'rganish kerak. Uni qaydan paydo bo'lgan? O'sha masalan dushman men qo'rquv dushmanman. Ichimdagi haqiqiy mana ish qilishga, maqsadlarga erishishga, orzularga erishishga xalaqit beradigan narsa qo'rquv. Mana bitta dushmanim qo'rquv. Uni o'rganishga, qayerdan kelib chiqqan? Nima sababdan menda qo'rquv bor? Qachondan boshlangan? Nima qo'rquvlarim bor o'zi? Yaxshilab o'rganishim kerak. Nozik joyi, uni to'g'rilash uchun yechimlar, usullar yozib, qoralab, o'zimni tahlil qilib o'rganib, har bir dushmanlarim bilan alohida ishlab va unga hujum qilish kerak. Nozik joyiga yaxshigina zarar berish kerak. Bu haqiqiy urush, bu haqiqiy jang. Dushman bilan jang. Ana shuni birinchi betiga yozib qo'ydim. Keyin nakleykalarga nima deydi bu? Zametkalarga ham yozib qo'ydim. Zametka qog'oz, ayni qog'oz.